assalomu alaykum, xormanglar, charchamayapsizlarmi? Anchadan beri video qo'ymayapdim. Mana bugun bir qo'yay deb diydoringizni ko'ray dedim. Kommentariyalarni ham sog'inadim. Hop, shu obyektda olganmiz, bolalar ishlayapti, hozir ko'rgani keldik. Ko'rgani shundoq kelmadik. Sovg'a salomlar olganmiz. Sovg'a salom emas, oddiygina o'zimizni milliy kola sharbatlardan. Anasida. Bulasi nariga obyektga. Milliy ko'la. Nariga ko'ralarga baykot. Xullas, shu obyekt. Mana kiraverish bismillah. Kiramiz. Shu uchastkani olganmiz. Suv hali bitmagan, ichkari tomonlarini o'zini santexnikasini bitiramiz deyishgan ekan. Bizani chaqirishgan, bolalar boshlab ishini qilishyapti. Oy, Faxriddin, hormanglar. Sarsiyam salomi. Ha, kelasi olib kelishim bilan yig'ishtirib olsammi? Penoplast. Hop, bizani to'pli polimizni asosi, issiq polimizni. Bu razmetkalar uchun, gidroparabariyer. Uchun. Hop, boshlaymiz. Kiraverish ekan. Umumiy. Bu xona nima xona? Faxriddin. Skeletmi? Omborxonami? Zapchasi turgan mana shu bola brigada boshi mana shu uchastkani qilayotgan. To'pli pol shlanka degan, koreyski shlanka, PXA. PXA bu eng yaxshisi degani, shuni bilib olinglar. Eng zo'ri shu PXA bo'ladi. Germaniyaniki bo'ladimi, Yevropaniki bo'ladimi, agar PERT bo'ladigan bo'lsa, PXA'dan ustun bo'lmaydi hech qachon. Foydali maslahat mana shu yerdan hozir. Yaxshi foydali maslahat. PXA degan yoki B degan, PXC deganidan olinglar. PERT buradan ko'ra pastroq yuradi sifat bo'yicha. Assalomu alaykum. Uyegasi ham keldi. Chachmayapsizmi? Qo'lib. Bemalol. Salomatmisiz? Xo'p, uzilib qoldi video. Davom etamiz mana. Ko'radigan bo'lsak, bolalar shaxtani chiroyli qilib mana ishlab qo'yishdi. Shina montajladi. Xotirib, yonma-yon izolyatsiya, kauchuk yaxshi izolyatsiya va kanalizatsiya truba. Boridan ishlatib yuborishgan. Bu o'zi tashqariga qilinadi. Buni ayblamanglar. Ustada kelib menga menimcha negativ yozsa kerak shunga. Ichkariga ishlatiladigan emas. Bu o'zi tashqariga, hovliga ishlatiladigan truba. Lekin bori bo'lgani uchun shu uyda shuni ishlatib yuboramiz. Xo'p, tepaga chiqamiz. Tak. Kollektorimiz, mashq qavatimiz uchun havoga chiqib ketyapti bu. Yana bitta maslahat, foydali maslahat. Kanalizatsiyadan ertaga kafellar bitgandan keyin foydalanayotgan paytda nima hid chiqmasligi uchun, yoqimsiz hidlar chiqmasligi uchun xonaning ichida mana shunaqa havoga tepaga chiqarib ketish kerak. Ortiqcha dimlangan havo tepaga chiqib ketadi. Sanuzel, sanuzelda endi ish boshlanayotgan ekan. Bu yoqni ko'rsatish shart emas ekan. Trubalarimiz o'rtidan ketyapti. Bu xonalarni tayyorlab qo'yishdi bolalar. Tay, bu xonani ham tayyorlab qo'yishgan to'pli polga deyarli. Assalomu alaykum, xormanglar Murodjon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalom. Yana bitta sanuzel bu yotomonda, bu yotomonda ham hali boshlanmagan. Endi boshlandi, ko'p bo'lmadi bolalar kelishganiga. Xudo xolasa mashina endi radiatorlarni qo'yib, to'pli polni sekin-sekin boshlashyapti. Havo chiroyli lekin bugun. Lokatsiyamiz, manzilimiz bu Karima. Karimada shunaqa yangi mahalla bor, bilsangiz, o'sha joyda orasida joylashgan. Shunaqa, hozircha sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Sizlarni ancha sog'indim kommentariyalaringizni, har xil kommentlarni, negativlarni yozinglar qani, negativlar bo'lsa, nimadir noto'g'ri joylari bo'lsa.